oyun haqida fikrlaringiz? Oyun haqida nima desam bo'ladi. Biz bugun g'alaba qozonmasak bo'lmasdi. Shuncha muxlislar yangi stadionimiz Bobur arenasida bugun ochilish marosimi bo'ldi. Bizni ko'plab muxlislarimiz bugungi o'yinimizni quvvatlab-quvvatlashgani kelishganida Xudoga shukr yuzimiz yorug' bo'ldi. Bundan buyog'i Xudo xolasa faqat g'alabalar bilan muxlislarimizni xursand qilishga harakat qilamiz. Futbolga qaytishingizga nima sabab bo'ldi? Futbolga qaytishimga avvalo otadan ekan Xonxo'jayevdagi o'z nimasi bilan meni qaytarishgani qildi. Intilovda men masalan yoshlar bilan ko'proq yordam berishga Xudo xolasa yoshlar bilan ishlashga ko'proq yordam berish uchun chaqirildi. Xudoga shukr, mana yuzimiz yorug' bo'ldi. Xudo xolasa Andijonda yangi jamoa shakllantiryapmiz yoshlar bilan. Shuning uchun hammaga minnatdorchilik bildiraman. Rahmat katta.